Aziz onajonlar, keyingi paytda qabulimga isitmasi tushib ketgan bolalar juda ko'p murojaat qilishmoqda. Buning asosiy sababchisi ko'proq onalar. Birinchi sababi isitma tushiruvchi dori vositalaridan palapartish foydalanish. Ikkinchisi bo'lsa burun tomchilarini noto'g'ri qo'llash. Asosan bolalarda 3 xil gipotermiya kuzatiladi. Birinchi gipotermiyaning darajasi o'rta, ya'ni bolaning temperaturasi 35 gradusdan tushib ketsa 33 gradusgacha. Bu yengil gipotermiya. Ikkinchisi bu demak tana haroratining 30 gradusdan 33 gradusgacha bo'lib qolishi, o'rta gipotermiya va 29 gradusdan pastga tushib ketishi bu juda xavfli gipotermiya, ya'ni og'ir gipotermiya. Agar bolangizda shunday holat kuzatilsa, u sharoitda darhol bolangizni issiq kiyintiring va kiyimlarni kiyintirib bo'lgandan so'ng atrofiga issiq grelkalar bilan o'rab qo'ying va tez-tez issiq shirin choy berib turing. Va ikkinchi asosiy qiladigan ishingiz bu bolaga tezda uxlab qolishiga to'sqinlik qilishingiz. Ya'ni bola uxlab qolmasligi kerak. Yaqin atrofdagi shifoxonaga tezda bolangizni yetkazishingiz zarur bo'ladi. Aks holda jiddiy muammolar kelib chiqishi va bolangizni bu temperaturasi tushib ketishi o'lim holatiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Ogoh bo'ling.